Assalamu alaikum. Mana bu. Asadır ergaşdı 3 eskazga qarab boryamız. Mana bu. Yollarda bu ahvolni qarang. Mana ko'ringlar. Tartibsizlikni qaranglar. Mana bu yo'llar ham tosh ko'cha. Dalishi shunday ketdi. Mana bu Asadov Ergashdi 2-chi uchastkasi bu. Mana kam oila ta'minlangan beva bechoralarning haqqini manaka qurilishga qilyapti. Mana. Mana ko'ringlar. Mana beva bechoralarning uyini kuydirib mana bular ishlaydigan nimalar mana ko'ringlar mana uchastkasi bog'chaning narsalari mana bu bog'chaning narsalari hammasini o'g'irlab olib kelib spiska qilganmiz deb chiqaryap qancha mana shuda har bitta kam oila ta'minlanganlarga bersa mana eshiklar mana ko'ringlar ha Ergash insobli bo'l bevalarni haqqini yeyishni bas qil mana ko'ringlar mana xonani ichida matras ishqilib shkaf hamma narsa bor bor faqat bunga tirik inson kerak kelib tekshiraydigan bevalarni haqqini yeb bu Asadov Ergash qo'rqmayapti mana qurilish mana qancha yetim bes beva bechoralarni haqqini yeb uy joy qilib ko'taryapti mana ko'ringlar ko'ringlar.